Qani, Piroz aka, oling. Yo mana bular boshlasin. Yo mana bu boshlasin. Yo siz boshlaysiz, boshlang. Dasturxonni kattalar boshlaydi. Keling, amaki, boshlab bering. Hozir, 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 hozir. 1 minut 6 sekund. Bu hali beri kelmaydi bu. Lekin archasi kichkina ekan. Mani uyimda shunaqangi archa qo'ydim. Balandligi nesvandan 3 ta keladi. Bir kun samolyot uchayotib, archamni uchiga ko'tini qirib olibdi. Mana yoqqa qirilgan. Yomon piroda, sizni aldaysiz. Ya amaki orqa yonyapti. Ey, indama. Серьезно. Ya assalomu alaykum, sheplarim, sheplarni sheplari o'z davrini. Lagancha keldi. Mani мусорщик ni kim chaqirdi bu yoqqa? To'ya qol musurkanga, balo bormi bu yoqqa? A. Sen nima deyapsan? A, buni мусорка siga Shohruxxon bordi, Munisa bordi, Diyora ham bordi buni мусорка siga. Xudoga shukur. Ya amaki вообще yonyapti, bu tutayapti. Ah. Jim tur, o'chadi o'zi. Серьезно. Ha, amaki, keling, boshlang, siz ham ezib yubordingiz. Ey. 1 minut. Bu kelmaydi bu. 8 sekund. Gapirma jim! O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Yoningda kim? Ha, Piradazdan jim. Bu kim edi endi? A, bu Ummonka amaki. Loyihaga o'xshaydi-ku bu, Ummon deysan. Ummonni kserokopiyasida bu. Akalar, uzr, man sizlarni hammanglarni tanib turibman-da, lekin hali burchakdagi kim, tanimayapman-da. Серьезно, kim bu? Assalomu alaykum. A, bu Munisa Intergan-ku. Amaki 400 hozir ko'rpachani kuydiradi, mashinasini itargan deyapman. Jim tur, пацан. Man shunaqaman. Kimdir zo'r bo'lib ketsa ko'ra olmayman. Shunga orqam tutab yonadi. Ishonmaysizmi? Ishonmaysiz. Hozir man telefon qilay. Alo, Munisa, qandaysan? Man mani mashinangni itargan bo'laman. Ha, qara, sani itarganmidim mashinangni? Qaysi ko'rdan shunga itartirdim mashinani, bilmayman. Yo, rosti itargan. Aylanib o'lgirib ketay. Yana itaraman mashinangni. Ko'rdingizmi? Unga suv sepinglar, hozir yonadi, balki uy puyini yondiradi hozir. Ana bo'l. Iye, mehmonlar qani? Amaki, серьезно, odam podam emas ekansiz. Hamma sizni kutib kutib ketvordi. A, mayli, tur, o'zimiz boshlaymiz. 1 minut. Ini minut. Yangi yil ham o'tdi ketdi bir 1 minuti bilan. Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar.